Assalomu alaykum. Dubaylik bola bilan, mana aka bilan ko'rishdim. Ishingizga rivoj, aka, от души. Dubayda aylantirasiz, bo'ldi. Ha? Dubayda rent-a-car, ekskursiya, turizm. Bosish kerak, aka, joningiz sog' bo'lsin, от души. Sizga omad. Rahmat. Dubaylik bolaga omad. Charchamanglar, rahmat. Dubaylik bolaga bravo. Biz finalga chiqamiz. To'ppa-to'g'ri. Tabriklaymiz, aka. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Bayram qo'shaloq bo'lib ketdi, ertaga hayit. Ko'rib qoldim. Rozi bo'lasiz. Bitta qo'lni qo'yib qo'ying mana shu yerga. Aka, odam xijolat qilib. Yo'q. Charchamang, yaxshi yetib olinglar. Ko'rishaylik. Давай.